Avstraliya shimoli-sharqida joylashgan Queensland shtatida tovuq tuxumi kattaligida do'l yog'di. Bu haqda ABC xabar bergan. Xabarga ko'ra, sinoptiklar Queensland aholisini havoning keskin aynishi haqida oldindan ogohlantirgan. Ob-havo ma'lumotida nafaqat do'l yog'ish mumkinligi, balki kuchli momaqaldiroq va qattiq shamol bo'lishi ham xabar qilingandi. Elektr toki simlarining uzilishi oqibatida 20 mingga yaqin xonadon chiroqsiz qoldi. Do'l yog'gan hududlarda esa avtomobillar, uylar va korxona binolarining oynalari singan. Shtat janubidagi Sunshine Coast tumanida yashaydigan aholining mol-mulkiga boshqalarga nisbatan ko'proq talofat yetgan.